fanda parazit o'simliklar guruhi bor bo'lib ular boshqa o'simliklar to'qimasidan suv va oziq moddalarini olish hisobiga yashaydi afsuski jamiyatda ham birovning hisobidan kun ko'rishni afzal biladigan kimsalarga nisbatan mana shu atamani ishlatish mumkin vaholanki yolg'on yo'l bilan topilgan halol bo'lmagan luqma hech kimga buyurmaydi Sodda dil insonlarning ishonchidan foydalangan parazitlar ya'ni firibgarlar haqidagi navbatdagi lavhamiz buxorodan tayyorlandi g'ijduvon <güldevan> tumani bobur ko'chasida yashovchi fuqaro 1991 yilda tug'ilgan fuqaroni aldab ishonchini suiiste'mol qildi go'yoki yuqori lavozimdagi tanishlari orqali uning turmush o'rtog'ini g'ijduvon tibbiyot kollejiga o'qishga kiritib qo'yishni va'da qildi xizmat evasiga kelishilganidek olishi lozim bo'lgan 300 aqsh dollarini o'zining yashash xonadonida olayotgan vaqtda departamentning g'ijduvon tuman bo'limi hamda davlat xavfsizlik xizmati tuman bo'linmasi xodimlari tomonidan jinoyat ustida qo'lga olindi firibgarlikning turli ko'rinishlari bilan aldanayotgan kimsalar orasida 1965 yilda tug'ilgan ayol ham bor buxoro tumani kulonxona mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi fuqaro unga yashash xonadoniga gaz hisoblagich o'rnatib berish va maxsus sinov sertifikatlash belgisi hamda loyiha hujjatlarini tayyorlab gaz tarmog'iga ulanishi uchun ruxsat olib berishini va'da qildi albatta xizmat haqi kelishib olindi departamentning viloyat boshqarmasi hamda buxoro tuman bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda huquqbuzar uy kimyoviy ishlov berilgan bir million besh yuz ming so'm pullarni olgan vaqtda qonun qarmog'iga ilindi departamentning kogon tuman bo'limi tomonidan tadbirkorlik subyektlarining qonun bilan qo'riqlanadigan manfaatlarini himoya qilishga qaratilgan tezkor tadbir davomida bir ming to'qqiz yuz sakson uchinchi yilda olot tumanida tug'ilgan fuqaro kogon shahrida yashovchi fermerni aldab ishonchini suiiste'mol qilganlik holati aniqlandi u fermer xo'jaligiga biriktirib berilgan yer maydonini davlat zaxirasiga o'tkazmaslikka va'da qilib muqaddam olgan ikki ming aqsh dollaridan ellik aqsh dollari va to'rt yuz yetmish besh ming so'm pullarni qaytarib berayotgan vaqtida qo'lga olindi buxoro tumani kunjiqala mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi fuqaro bir ming to'qqiz yuz saksoninchi yilda tug'ilgan fuqaroni aldab ishonchini suiiste'mol qilganida firibgarlik yo'li bilan orttirilgan boyligi cho'ntagida qolishiga umidvor edi huquqbuzar tuman hokimligi zaxirasida bo'lgan o'n butun o'ndan sakkiz sotix yer maydonini qonunga xilof tarzda yigirma uch ming besh yuz aqsh dollariga sotishga kelishadi departamentning buxoro viloyat boshqarmasi va davlat xavfsizlik xizmati viloyat ichki ichki ishlar boshqarmalari hamkorligida o'tkazilgan tadbirda firibgar losha mahalla fuqarolar yig'ini 'alatxona qishlog'i hududida kelishilganidek yigirma uch ming besh yuz aqsh dollarini olgan vaqtida daliliy ashyo bilan qo'lga olindi aniqlangan holatlar bo'yicha qonunbuzarlarga nisbatan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi